Hurmatli mijozlar, mana pinobloklarimiz qo'yilishni boshladi. Hammasidan bor. Sifatlariga gap yo'q. Tankillaydi. Hammasiga 1 kilodan sement qo'shib chiqarilgan. Xohlagancha объём bor mana. Xohlagancha 10 mingta, 20 mingta, 2 mingta, 1000 ta farqi yo'q. Soni cheklanmagan. Mana tumbalarimiz bor. Mana shu yigitlarimiz qo'yadi. Mana лоток lar. Mana tumbalar. Mana har xilini xohlagancha sifatiga garantiya. 12 lik tumbalar mana. 12 lik pinobloklarimiz bor, anavi перегородка ga. Mana hammasi yakkabog'da qo'yilmoqda. Xohlagancha объём bor mana. Xohlagancha. Manzilimiz hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana telefon nomerlari, telefon qilib kelsalaringiz ham bo'ladi. Mana bu tomondan kelishda sud setxori, milisaxona. Milisaxonadan 200 metrdan o'tgandan keyin mana bu tomondan kelishda, bozor tomondan kelishda Toshkent stenka. Toshkent stenkani 300 metrdan keyin Aziya Plus magazinning orqasida. Shu yerga kelaversalaringiz, mana telefon nomerlari murojaat qilasizlar. Xohlagancha pinobloklar, xohlagancha tumba, xohlagancha перегородка hammasidan yetkazib beramiz. Sementlarimiz ham bor. Mana shu magazinning orqasida mana. Mana shu yerdan kirib kelaversalaringiz bo'ladi. Mana xohlagancha объём bor. Shuni orqasida. Заказ ga ham chiqarib beramiz, tayyori ham bor. Kelaverasiz. Ortib berib xizmatlari bor hammasi. Mana yakkabog'da hammasi. Pina lumbas xizmatlari ham bor. Tomshuvoq hammasini qilib beramiz. Mana yigitlarimiz ish tugatdi, ketyapti. Mana bosh ustamiz mana shu.